O'tgan galgi videoda shu joyda qolgan edik, ya'ni Flutter proyektini kiritib, nima qilgan edik, uni ishlatib ko'rgan edik. Qarang, bu joyda bir dunyo narsa turibdi, buni ko'zimiz qo'rqmasin. Boshiga umuman o'chirib tashlayman. Ya'ni aytib o'tganimdek, mana shu kodning natijasi hozir nima deydi, telefonda ko'rsatib o'taman. Ya'ni qaranglar, Flutter o'zi default kiritib qo'ygan application turibdi, o'shani biz ishlatib qo'ydik xolos. O'zi Flutter tasavvur qilinglar, o'zi ya'ni ochishinga bitta tushunarli bo'lish maqsadida bitta o'zi application kiritib qo'ygan Flutterni o'zi. Qaranglar, mana yozgan kodlari. Hamma kodlar natijasi mana bu joyda chiqib turibdi. Mana buni bosganda nima qilyapti? Sanayapti, ya'ni ochib ketyapti. Xuddi shunaqa bir dastur kiritib qo'ygan. Endi biz nima qilamiz? Qaranglar, biz uni endi Flutterni noldan o'rganishni boshlashimiz uchun biz umuman o'chirib tashlaymiz. Qaranglar, main dot. Mana bu main papkasining ichidagi main dot dartni umuman o'chirib tashlaymiz. O'chirib tashlaymizda endi qaranglar, bizga Flutter material, Flutter widgetlarni ishlatish uchun bizga bitta kutubxona bor, ya'ni paket bor, u import bilan chaqiriladi. Qaranglar, import package deb nomlanadi paket. Flutter nima deymiz? Flutter material dot dart qilamiz. Qaranglar, slash material dot dart qilsak, qaranglar, mana Flutter material dot dart kelib chiqdi. Endi yana nima qilamiz? Bitta, ya'ni xuddi dart polimorfizm darsida takror o'shani ko'rsatganlaring uchun sizlarga void main degan nima bor, function bor. Ya'ni dartda ham xuddi hamma narsamizni void main ichida chaqirardik. Ya'ni dart kelib turib void main ichini o'qiyardi. Bu yerda class chaqirilgan bo'lsa, o'sha classni borib o'qiyirdi. Agar funksiya chaqirilgan bo'lsa, borib funksiyani chaqirardi. Xuddi o'shanda Flutterda ham bitta void main bor. O'sha void main borib classni chaqiradi. O'sha classimiz va keyin o'zi yana davom etib ketadi. Uni o'zimiz yozamiz qanchagacha davom etishini. Endi qaranglar, void main ichida bitta run app degan nima bor, bitta funksiya bor. Bu funksiyani ichiga o'zimiz bitta klass kiritamiz nomini. Pastda o'sha klassning nomini yozamiz. Avval biz bitta klassga kiritib olib turib, mana bu tarzda yozamiz. Qaranglar, run appni agar biz mana bu importni o'chirib qo'ysam, nima qiladi? Run app to'xtab qoladi. Ya'ni run app ishlamay qoladi, chunki bu run app material Flutter material dart paketidan keladi. Buni import qilishimiz shart. Endi qaranglar, pastga tushamiz, bitta klass olamiz. Qaranglar, klassimiz mana bu nomga teng bo'lishi kerak. Chunki Flutter aytayaptiki, bitta hozir yozib oldim, ko'rsataman. May app qilamiz, extend qilamiz. Bosganimizda may run aytayaptiki, men mana shu may app degan bitta klassni ishlatib beraman deyapti. Bu klassing qayerda deyapti. Shu xuddi shu savolga biz javob berishimiz uchun klass ochib qo'ygan bo'lishimiz kerak may app degan va nomi bir xil bo'lishi kerak. Endi qaranglar, keyingi narsa extensni ko'rsatib o'tganman. Extend nima qilardi? Chap tomondagi o'sha extend, mana bu aytaylik stateless widget yozaman hozir. Buni tushuntirib o'taman nimaligi haqida. Stateless widget bor. Mana bu bosganimizda qaranglar, may app degan bitta klass bor, to'g'rimi? O'zimiz kiritib turgan klassimiz stateless widget klassidan barcha qulayliklarni o'ziga o'zlashtirib olyapti. Shuna deb tushunsak bo'ladi. Endi qaranglar, pastdan nima qilamiz? Bitta bunga e'tibor qilmaymiz, boshida const qilamiz may app. Uning ichida minimum parametr key bor. Keydan keyin key bor yana. Undan keyin 2 nuqta super bor, superning ichida key, keyning ichida key bor. Bunga e'tibor qilmay turamiz hozircha. Endi qaranglar, o'sha polymorfizm darsida o'tgan edim. Override nima qilib berardi? Override bu o'sha stateless widgetning ichidagi ishlatmoqchi bo'lgan nima deydi, elementimizni yoki biror bir narsa ishlatsak, o'shani may appga ko'chirish uchun override ishlatilardi. Xuddi o'shanda endi bizda nima bor? Stateless widgetdan kelib turgan bitta widget, qaranglar, mana widget tipi bor, ya'ni o'zgaruvchi turi bor. Bu o'zida build degan functionni o'z ichiga oladi. Bu build degan function bor. Hop, build degan function bor. Buni ichida nima yozamiz? Qaranglar, build context degan bitta o'zgaruvchi bor. Unga context beramiz. Undan so'ng curly brackets'ni ochib turib, return qilsak bizga tamom. Ya'ni ishimiz tamom bo'ladi. Shu joyga kelgan barcha narsamiz tushunarli bo'ldi degan maqsadda deb o'ylayman, shuna deb. Endi return qilamiz. Returnda qaranglar, mana bu narsamiz xuddi o'sha ko'zimiz ortmasin. Bu shunchaki widget bor. Widget tipidagi bitta funksiya. Funksiyaning ichida build context, ya'ni ichida parametr bor context degan. Endi bu aytyaptiki, nimani return qilyapti? Ya'ni mana bu build nimani return qilyapti? Endi biz material nima? Material app degan bitta nimamiz bor, widgetimiz bor. Bu material appimiz o'sha bizni applicationimiz hisoblanadi, ya'ni tagi. Endi biz bu joyga misol uchun tushunarli bo'lish maqsadida bitta home propertiesini kiritdik. Homega bitta scaffold. Hozir buni tushuntirib o'taman, scaffold nimaligi haqida. Scaffold kiritaylikda, buni ichida app bar kiritib turib, yo'q, scaffoldni o'zini kiritib qo'yib turaylik boshiga. Chalg'itmaylik sizlarni. Misol uchun terminalga o'tamiz. Qara, endi ishlatish uchun ko'rsatib o'tgan edim. Debug console emas, terminalga o'tib turib, qaranglar, shift yoki shift bilan R tugmasini bosamiz. Ya'ni katta R komandasini bersak, bizda applicationimizni qaytadan yangilaydi. Teparoq chiqsak, qaranglar, teparoqqa chiqsak, o'zi bizda ishlatishimiz mumkin bo'lgan nimalarni
shortcutlarni ko'rsatib qo'ygan. Ya'ni kichinari hot reload qiladi, kattari hot restart qiladi, applicationni umuman qaytadan yangilaydi. Endi qaranglar, material app. Endi men hozir scaffoldni nimaga return qilganini aytaman. Qaranglar, scaffoldni o'chirib tashladim. Home pop, ya'ni home properties ni o'chirib tashladim. Qaranglar, applicationimiz qorayib qoldi. Endi biz ming boshqa widgetlarni ishlatsak ham, ya'ni nima deydi, applicationimizda button ishlatamizmi, ba'zi bir rasmni ishlatsak ham kelmaydi, ya'ni ko'rinmaydi. O'zi orqa fonda ishlaydi, lekin ko'rinmaydi. Shuning uchun ko'rinishi uchun nima qilamiz? Home bitta propertiesini ichida nima bor? Scaffold bor. Scaffold degan nima bor? Bitta widgetimiz bor. Shu widgetimiz bizga hamma yozgan widgetlarimizni bizga applicationimizda aks qilib beradi, ya'ni akslantirib beradi. Endi qaranglar, scaffoldni bitta misol ko'ramizda, undan keyin keyingi darslarga qoldiramiz qolgan narsalarni. Bitta body degan nimasi bor, buni o'zgaruvchisi bor, propertiesi bor. Bunga misol uchun bitta text beraylik. Qaranglar, textni ichida hello hello world. Esingizda bo'lsa, ya'ni Dart'ta shunchaki bitta stringga olib turib hello world'ni tenglashtirib ketardik. Endi hamma narsa widget hisoblanadi. Flutter'da barcha narsa widget hisoblanadi. Shuning uchun mana bu tekstdan bitta widgetni ichida chiqishi uchun bu tekstni applicationimizga chiqarib beradigan widgetni nomi bu text. Textni ichida biz endi string bersak nima qiladi? Applicationimizda chiqarib beradi. Qaranglar, e'tibor qilamiz. Teparoqdan chiqib qoldi. Qaranglar, mana bu joyda hello world so'zi chiqib qoldi. Endi biz buni ya'ni o'rtoqqa keltirish uchun bitta center degan widget bor. Centerning ichida child bor. Childiga biz nima qilamiz? Text beramiz. Textning ichida hello world deylik. Hello world. Endi buni qaytadan ishlatib ko'rganimizda, endi buni qaytadan ishlatib ko'rganimizda qaranglar, mana o'rtaga keldi hello world so'zi. Xudo xolasa keyingi darsda xuddi shu joydan davom etamiz, boshqa widgetlarni o'rganishni boshlaymiz Flutter'da.